Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Hurmatli tomoshabinlar, YouTube ishqibozlar, uzumchilik shaydolari. Mana bugun uzumimiz mahalla ko'yida charos uzilyapti. Charos ayni yetilib pishgan davr. Donlari ham ancha yiriklashgan, qop-qora zo'r holatda. Eksportga hozir yashiklarda uzilyapti. Uni ham ko'rsatib o'taman, pakovka qilish jarayonini. Charoslar mana shunday holatda yetilgan hisoblanadi. Shuni bemalol İçki bozarga ham, chet elga ham, eksportga ham bemalol chiqarsa bo'laveradi. Dehqonda narx 5000 so'm uzilyapti. Qabul narxi endi oluvchilar o'zlariga 1-2 ming so'm rasxodlariga, boshqasiga endi ustiga qo'yishadi. Qabul tavakkal, bu oluvchiga yoqsa olinadi, yoqmasa olishmaydi bu. Shuning uchun uzumni sifatlisini olish kerak oluvchilar. Donlari yerek ham uncha naq bo'lmaganlarini olish kerak. Mana ko'ringlar, upakovka tayyor holati, mana salafanga, salafan yashikni ichida teshik qog'oz. Xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi, eksportga ketadigan uzum. Mana upakovka bo'lish jarayoni. Uzunimizni, o'sha changi bor tarafini, doni yirik tarafini va sifatli o'sha yetilgan tarafini ko'rsatib bosamiz mana. Yashikka bosish deb ataladi, uzun bosish deyiladi. Pakovka. Har bir yashikka o'rtacha 6 kilo, 7 kiloni o'rtasi sof uzum devesi bo'ladi. Oxiriga boshdi mana hozir. Ustiga buni qo'yadi yashikka, shu bilan bitta yashik deyarli tayyor holatga keladi mana uzum. Ko'rishimiz mumkin. Mana charos uzumi. Xuddi shunday upakovka holati. Rossiyaga bazaga chiqarilyapti turgan yuk bu. Moskvaga xudo xohlasa 1-2 kunda ketadi eksport bo'lib. Mana yarim pishgan holati, chagas bular uzilmaydi mana. Chunki xom dollari bor, hali to'liq rang olmagan dollari ham bor. Ancha niq boshlarimiz ko'ryapsizlar, harakatlantirish iloji bo'lmayapti. Hali bu yana biroz don kattalashsa, deyarli qimillamaydigan holatga keladi boshlar. Bularga talab kam, ancha ichki bozorlarda yaxshi bo'lishi mumkin, lekin eksportga bunday misol uchun to'lishib, niqlashib ketgan boshlarni orasidan qaychilab, donalarini olib, hol-hol holatga keltirib, yashikka bosiladi. Sababiki o'sha eksportyorga uzum ma'qul kelish kerak, oluvchiga sifati, o'sha holati tekshirib ko'rib oladi. Buni ham eksportga chiqarishda o'ziga yarasha ishlari bor. Mana bular mana ko'rishimiz mumkin, ancha harakatlanishi qulay, chachala, shuning uchun bular tekkiz uziladi. Tayyor bo'lgan holat, bandlari toza mana. Hech qanday o'sha oldingi videolarimizda aytib o'tganman, charos uzumiga ortiqcha kasalliklar yopishavermaydi. Chidamli bandlari ham mana. Chang, sho'rlarga, kul kasalliklariga ancha chidamli. Vidlari ham mana o'rtacha shu yashiqqa shunaqa bo'lib qolibdi. Endi dori sepishda biroz adashgan, o'sha zaharda yaqin sepib qo'ygan shu mana bu dog'lari shuniki. Umumiy qilib aytganda uzum yaxshi. Любой, misol rossiyachiga ham, eksportyorga ham hamma qabulgohga bemalol tortaveradi. Hech qanday aybi yo'q uzumda. Bemalol mana bakovoylari, yon tomonlari hech qanday yashirilgan, o'qlangan jihatlari yo'q. Faqat o'sha adborni toza sifatligini butun vosh shunaqa shingil, boshqa aralashmagan yaxshi holatda mana. Xudo xohlasa, rossiyachilar, brokerlar shunday qilib yetkazib berishib tursa, o'sha eksport mevalariga narxlar xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Sifatli o'sha dehqonlarimizni qoniqtiradigan, tadbirkorlarni qoniqtiradigan narxlarda el xalqni xursandchiligiga sabab bo'ladigan, dehqonlarimizni qoniqtiradigan narxlar inshaalloh bo'ladi.
Hurmatli tomoshabinlar, shu bilan videoga yakun yasaymiz. Keyingi videolarimizda görüşgünce hayır, sağ salomat bo'linglar.